O'qish, o'qish va yana o'qish. Leninning hikmatli so'zlari. Umuman xato qilmaydigan inson aqlli bo'lib hisoblanmaydi. Unda insonlar yo'q va bo'lish ham mumkin emas. Ahamiyatsiz xatolarga yo'l qo'yadigan va ularni tezda osonlik bilan tuzata oladigan insonlar aqllidir. Urushda eng xavflisi bu raqibni yetarlicha baholamaslik va biz kuchlimiz degan fikr bilan xotirjam bo'lish. Biz o'zimizning mag'lubiyatlarimizni va kamchiliklarimizni qo'rqmay tan olishni boshlaganimizda g'alaba qozonishni o'rganamiz. Davlat bor ekan erkinlik bo'lmaydi. Erkinlik bo'lganda davlat bo'lmaydi. U hattoki matematikada ham zarur. Xayol qilishsiz hatto diferensial va integral hisobni kashf qilib bo'lmas edi. Xayol oliy qiymatga xos sifatdir. Rasmiy jihatdan to'g'ri, aslida esa masxaralik. Biz boshqalarga xalaqit berayotgan paytgacha bizni eslashadi. Xatolaringizni tan olishdan qo'rqmang. Ularni tuzatishdan qo'rqmang. Shunda siz eng oliy cho'qqida bo'lasiz. Insonlar har qanday axloqiy, diniy, siyosiy, ijtimoiy jumlalar, bayonotlar, va'dalar ortida u yoki bu sinflarning manfaatlarini qidirib topishni o'rganmagunlaricha siyosatdagi yolg'on va o'z-o'zini aldashning tentak qurbonlari bo'lib qolaveradi. Kechagi kunning xatolarini tahlil qilar ekanmiz, biz buning natijasida bugun va ertaga ularga yo'l qo'ymaslikni o'rganamiz. Insonning kamchiliklari fazilatlarining go'yoki davomi bo'lib hisoblanadi. Ammo fazilatlari kerakligidan ortiq bo'lsa, kerak bo'lmagan paytda yoki joyda namoyon bo'lsa, ular kamchilik bo'lib hisoblanadi. Abstrakt bo'lmagan haqiqat yo'q, u doimo aniq bo'ladi. Aslida mag'lubiyatning o'zi emas, uni tan olishdan qo'rqish xavfli. Davlat bu bir sinfning boshqa sinf ustidan hukmronlikni qo'llab-quvvatlash uchun mashina. Xalqqa faqat haqiqatni gapirish kerak. Shunda uning ko'zlari ochilib, u haqiqatsizlikka qarshi kurashishni o'rganadi. O'zining qulligini anglagan va ozod bo'lish uchun kurashishni boshlagan qul yarmiga qul bo'lmay qo'yadi. Inson fikrlashni o'zining tabiati bo'yicha bizga nisbiy haqiqatlar yig'indisidan tashkil topadigan absolyut haqiqatni taqdim etishga qodir va taqdim etadi ham. Insonlarga ularning gaplari emas, harakatlariga qarab baho berish kerak. Mag'rur optimizmdan jirkanchroq hech nima yo'q. Yovuzlik bilan shiddatli kurashni olib borish uchun uni qo'rquvsiz tan olish kerak. O'zi tabiatiga ko'ra turli bo'lgan bosqichlarni qat'iyat bilan ajrata olish, ularni o'tish shartlarini aql-idrok bilan o'rganib chiqish yakuniy maqsadni uzoq muddatga kechiktirishni bildirmaydi. O'z yo'lingni sekinlashtirishni aslo bildirmaydi. O'zingizni yolg'onlar bilan avrashning keragi yo'q. Bu zararli.
İş ciddi bo'lsa, haqiqatni berkitgandan ko'ra, u haqida omadsiz tarzda gapirgan yaxshi.